Agar vafot etsam, Alloh nasib qilsa, musulmonlarga lozim bo'lgan ishlarni qilishadi. Kiyimlarimni yechib olishadi. Jasadimni yuvishadi, kafanga o'rashadi, tobutga solishadi. Masjidda yoki uyimda menga janoza o'qishadi. Qabristonga olib borishadi. Qabrga qo'yishadi. Janozamni o'qib dafn qilish uchun ba'zi odamlar uyidan, ba'zilari ishxonasidan kelishadi. Meni dafn qilib bo'lishgach, bir necha kishilar Mulk surasini tilovat qilishadi, qolganlar uni tinglashadi. Ba'zi himmat qilganlar Yasin surasini ham tilovat qiladilar. Duolar qilingach, hamma tarqala boshlaydi. Alloh nasib etsa uyimda qoldiradigan kishilarim va narsalarim ota-onam, aka-ukalarim, singlim, ahli oilam, farzandlarim, jiyanlarim, qarindoshlarim, do'st va birodarlarim, uy, mashina va ularning kalitlari, kitoblarim, kiyimlarim, do'ppilarim, poyabzallarim, pullarim. Vafot etganimdan so'ng dunyo kelgan joyidan davom etaveradi. O'tirgan kursimga boshqa kishi o'tirib ishni davom ettiradi. Mol va davlatim merosxo'rlarim orasida taqsimlanadi. O'zim esa o'sha mol va davlatlar uchun hisob berayotgan bo'laman. Mana qarangki, vafot etganimda eng avval ismimni tark etishadi. Meni yuvmoqchi bo'lishganda ismimni aytishmaydi, balki jasad qayerda deyishadi. Kafanga o'ralgan holda tobutda yotar ekanman, menga namoz o'qimoqchi bo'lganlarida janozani olib kelinglar deyishadi. Qabristonga olib borib dafn etayotganlarida mayyitni uzatinglar, tobutni tortib olinglar deyishadi. Shunday ekan, men nasabimga, falonchilarning zurriyoti ekanimga, mansabimga, obro'yimga aldanib qolmasligim kerak. Vafotimdan keyin men uchun mahzun bo'ladiganlar 3 xil bo'ladi. Birinchi, meni yuzaki taniydiganlar, bechora vafot etibdi-da deyishadi. Ikkinchi, do'st va birodarlar bir necha soatdan to bir necha kungacha mahzun bo'ladilar, eslab duo qiladilar. So'ng odatiy hayotlarini yashashda davom etadilar va yuzlariga kulgu kela boshlaydi, tabassum ko'rina boshlaydi. Uchinchi, uyimdagi mahzunlik 1 yilgacha cho'zilib, keyin ismim xotiralar qutisiga tashlanadi. Shu bilan odamlar orasidagi hikoyam nihoyasiga yetadi. Oxirat ostonasidagi haqiqiy hayot boshlanadi. Bu qabr hayoti. Qabrimda chiroyim ham, molim ham, farzandlarim ham, oila a'zolarim ham, aka-ukalarim ham, do'stlarim ham, uy-joylarim ham, dafnda ishtirok etganlar ham qolmaydi. Qabrimda men bilan faqat amalim qoladi. Savollar boshlanadi. Robbing kim? Robbim Alloh. Dining nima? Dinim Islom. Mana bu odam haqida nima deysan? Bu kishi Alloh taoloning risolatini biz ummatlarga yetkazgan, omonatni ado etgan sevikli payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamdirlar. Alloh taoloning fazli bilan qabrimda menga yordam beradigan narsalar o'qigan farz namozlarim, tutgan farz ro'zalarim, bergan zakotlarim, qilgan hajim, nafl ibodatlarim, maxfiy sadaqalarim, yetimning boshini silaganim, ota-onamga qilgan xizmatlarim, boshqa solih amallarim. Dunyoga qaytib bir marta sajda qilish, bir marta tasbih aytish orzusida yotgan milliardlab qabrlarda yotganlar bor. Birodarlar, azizlar, bugun bizda imkonimiz bor. Hali
jonimiz tanamizda. Bandalik vazifalarimizni o'z o'rnida, vaqtida, ixlos bilan ado etaylik. Zulm qilganlarimizdan uzr so'raylik. Qazo namozlarimizni o'qib, qazo ro'zalarimizni tutib, odamlardan olgan qarzlarimizni to'laylik. Robbimiz barchamizni o'zining hidoyatidan ayirmasin va xotimamizni chiroyli qilsin. Xulosa esa o'zimizdan azizlar. Qodir akam avvalambor bu o'qib aytganlarimni o'zim komil ishonch, ixlos ila ado etmoqligimni nasib aylagan. Amin. Ya Robbil alamin. Allohu akbar.